Assalomu alaykum. Bugun ma'muriy huquq fanidan yuklatilgan 5-vazifa uchun quyidagi taqdimotni e'tiboringizga havola qilmoqchiman. Aynan bugungi taqdimotimizda davlat xizmati mavzusi doirasida Moldova hamda O'zbekistonda davlat xizmati. Aynan ushbu mavzu doirasida taqdimotni hozir sizga e'tiboringizga havola qilmoqchiman. Aynan mana shu davlat xizmati haqida aytib o'tadigan bo'lsam, aynan mana shu ikkala davlat misolida aynan davlat xizmatining huquqiy asoslari tashkil etilishi va bir qator tushunchalar haqida ushbu taqdimot davomida aytib izohlab o'tmoqchiman. Ikkala davlatda ham umuman olganda Moldovada ham, O'zbekistonda ham, boshqa mamlakatlarda ham davlat xizmati aynan bu barcha davlatlarning davlat apparatini, ya'ni davlat boshqaruvini amalga oshirishda hokimiyat hamda xalq o'rtasidagi asosiy ko'prik vazifasini bajaruvchi davlat xizmati keng tarqalgan. Albatta, ushbu xizmat orqali biz anglab yetishimiz mumkinki, aynan davlat xizmati bu deylik jismoniy hamda yuridik shaxslar da o'ziga keladigan muammolarni eshitishda va ularga to'g'ri yechim berishda aynan fuqarolar davlat xizmatiga muhtoj bo'lishadi. Aynan mana shu davlat xizmati ham bu deylik ma'lum bir organlarda ishlaydigan mansabdor shaxslar, ya'ni davlat organlarida ishlaydigan bir xodimlarning o'z vakolatlarini amalga oshirish va shu bilan birgalikda fuqarolarga davlat tomonidan xizmatlarni ko'rsatish va shu orqali xizmatlar orqali davlat va ya'ni hokimiyat va xalq o'rtasida ko'prik vazifasini amalga oshiruvchi, shu bilan birgalikda qonunchilikda belgilangan o'sha ma'lum bir tegishli hujjatlar doirasida, qonunchilik doirasida fuqarolarga xizmat ko'rsatish aynan bu davlat xizmati deya ayta olamiz. Aynan mana shu ushbu davlat xizmatining huquqiy maqomi, deylik, uni tashkil etilish asoslari, unda belgilangan prinsiplar barchamizga ma'lumki, aynan davlat fuqarolik xizmati to'g'risidagi qonunda belgilab qo'yilgan. Aynan mazkur qonun 2022-yil 5-avgustda vujudga kelgan bo'lib, aynan mana shu qonun doirasida davlat xizmati, ya'ni fuqarolarga xizmat ko'rsatish orqali amalga oshiriladi. Xo'p, endi O'zbekistonda davlat xizmati haqida aytadigan bo'lsak, deylik, har bitta mamlakatda mana shu davlat xizmati yo'lga qo'yilgan deb yuqorida ta'kidlab o'tganimdek, O'zbekistonda ham davlat xizmati aynan o'sha qonunchilikda belgilangan tartibda, ya'ni deylik, birinchi o'rinda barcha qonunchilikning asosi bo'lgan, poydevori bo'lgan konstitutsiya hamda davlat fuqarolik xizmati to'g'risidagi qonun va bir qancha normativ huquqiy hujjatlarda aynan mana shu davlat xizmatini amalga oshirish yo'lga qo'yilib boriladi. O'zbekistonda davlat xizmati huquqiy tasnifiga ko'ra aytishimiz mumkinki, huquqiy tasnifiga ko'ra 3 xil ko'rinishga ega. Asosiylarni aytib o'tadigan bo'lsak, bu birinchisi O'zbekistonda fuqarolik xizmati, ikkinchisi bu harbiy xizmat deb oladigan bo'lsak, aynan uchinchisi esa huquqni deylik muhofaza qilish xizmati, to'rtinchisi esa diplomatiya xizmati deb aytishimiz mumkin. Xo'p, aynan ushbu davlat xizmatining huquqiy tasnifiga ko'ra biz quyidagi guruhlarga bo'lganimizda, har biriga alohida ta'rif beradigan bo'lsak, fuqarolik xizmati bu aynan o'sha deylik davlat boshqaruvida o'z faoliyatini amalga oshirayotgan xodimlar tomonidan fuqarolar bilan bo'lib o'tadigan muammolar va ularga to'g'ri yechim berish borasida o'zlarini xizmatini ko'rsatadi. Ya'ni shu bilan bir qatorda aytib o'tmoqchi bo'lganim, harbiy xizmat ham mavjud. Aynan bu harbiy xizmat aytishimiz mumkin bo'lgan aynan o'sha mamlakatimiz, yurtimiz tinchligini, xavfsizligini ta'minlash
yo'lida xizmat ko'rsatayotgan qurolli kuchlar tizimini aytishimiz mumkin. Va shu bilan birgalikda agar fuqarolar o'z huquqlarini himoya qilish maqsadida huquqlarini, manfaatlarini, huquqlarini tiklash yoki ularni himoya qilish maqsadida deylik huquqni muhofaza qilish bo'yicha o'zimizga maxsus organlarimiz, ya'ni prokuratura deylik yoki sudlar deylik, aynan ushbu organlar faoliyatida ham fuqarolar o'z huquqlarini himoya qilishlari mumkin. Keyingi oxirgi xizmatga o'tadigan bo'lsak, aynan diplomatik xizmat bu deylik aynan boshqa mamlakatlar bilan tashqi siyosiy bo'lishi mumkin yoki iqtisodiy, madaniy aloqalarni yanayam mustahkamlash maqsadida diplomatik xizmat ham mavjud. Moldovada ham aynan davlat xizmati mavjud bo'lib, nega Moldova davlatini tanladim? Moldova davlati O'zbekiston qonunchiligiga yaqin bo'lganligi uchun, Romano Germana oilasiga mansub bo'lganligi uchun Moldova davlat xizmatiga murojaat qildim. Aynan mana shu Moldovada ham ushbu xizmat amalga oshiriladi. Aynan Moldovada davlat xizmati aynan o'sha fuqarolarning hokimiyat bilan o'rtasidagi bir ko'prik vazifasida amalga oshirish uchun ham davlat xizmati deylik o'sha 2008-yilda qabul qilingan fuqarolik xizmati to'g'risidagi qonun asosida tartibga solinadi. Aynan aytishimiz mumkinki, aynan mazkur qonun doirasida ushbu xizmatni amalga oshirishi Yevropa ittifoqi standartlari asosida ishlab chiqilgan. Va shu bilan bir qatorda aynan ushbu qonun doirasida davlat xizmatini o'tayotgan xodimlarning huquqlari, ularning manfaatlari, huquqlari va shu bilan bir qatorda ularning tayinlanish tartibi, ishlash faoliyatini qanday amalga oshirishi kabi bir qancha ularning huquqlari belgilab berilgan. Aytishimiz mumkinki, Moldovada ham davlat xizmati xuddi O'zbekiston davlat xizmati kabi bir qancha xizmatlarni o'z ichiga oladi. Shu sanab o'tishimiz mumkin bo'lgan bu aynan asosiy fuqarolik xizmati bo'lsa, keyingisi huquqni muhofaza qiluvchi deylik, harbiy xizmat, maxfiy xizmatlar ham bo'lishi mumkin. Aynan ikkala davlat misolida ham ko'rib, ma'lumotlarga tayangan holda shunga amin bo'ldimki, aynan fuqarolik xizmati eng asosiy xizmat bo'lib, aynan u faqatgina mana shu davlat fuqarolik xizmati to'g'risida amalga oshirilsa O'zbekistonda, Moldovada esa fuqarolik xizmati to'g'risidagi qonun asosida amalga oshiriladi. Qolgan xizmatlarga kelib o'tadigan bo'lsak, ularning har bir xizmat doirasida alohida o'zining qonunchiligi asosida xizmatni o'tash va aynan davlat xizmatchilarining o'sha qonun doirasida belgilangan huquqlar va majburiyatlarni ko'rib o'tishimiz mumkin. Aynan O'zbekistonda deylik davlat xizmati uchun ishga qabul qilish tartibi, ya'ni davlat xizmatchisining ishga qabul qilish tartibi bir qancha bosqichlar asosida amalga oshiriladi. Aynan mana shu O'zbekistonda deylik o'sha davlat xizmatchilarining huquqlarini himoya qilish maqsadida o'sha qonunchilikda belgilangan bir qancha stereotiplar mavjud, ya'ni bir qancha mezonlar asosida aynan davlat xizmatchilari ishga qabul qilinadi. Va shundan kelib chiqib aytishimiz mumkinki, aynan ushbu xizmatni amalga oshirish doirasida davlat xizmatini rivojlantirish agentligi bu bizga aynan davlat xizmatini amalga oshirishda asosiy rol o'ynaydi. Davlat xizmatini rivojlantirish agentligi bir qancha vazifalarni o'z oldiga qo'yib qo'ygan. Bundan aytishimiz mumkinki, deylik hozir aynan raqamli rivojlanayotgan 21-asrda biz aytishimiz mumkinki, birinchi navbatda ularning vazifalaridan biri aynan deylik raqamli reyestr yuritish va shu bilan bir qatorda xizmat monitoringi. Ya'ni yana aytishimiz mumkin bo'lgan aynan o'sha davlat xizmatchisini qabul qilishda uning huquqiy bilimdonligi, deylik umumiy mana shu sohani bilishda aynan malakaga ega yoki ega emasligini amalga oshirishda malaka oshirish va shu bilan bir qatorda attestatsiya jarayonlarida ishtirok etish, tanlov asosida ularni ishga qabul qilish, kadrlar siyosatini ishlab chiqish va shu bir qancha vazifalarni amalga oshiradi. Bilamizki, aynan ishga qabul qilish jarayoni bu deylik barcha ikkala davlatda ham bir qancha tanlovlar asosida amalga oshiriladi. Aynan ikkala davlatda ham ochiq tanlov asosida amalga oshiriladi. Bosqichlari ham barchamizga ma'lum bo'lgan test sinovi bo'lishi mumkin yoki suhbat asosida bo'lishi mumkin. Baholash mezonlari aynan deylik bir qancha prinsiplar asosida ko'nikmalarga tayangan holda amalga oshiriladi va ular topshirgandan so'ng ularning e'tiboriga ular to'plagan ballari, ya'ni ularning natijalari e'lon qilinadi. Va mana shu aynan ushbu bosqichlar albatta mana shu elektron platformada amalga oshirilishi.
oshirilishi barchamizga ma'lum. Aynan Moldovada ham davlat xizmat qilish, ishga qabul qilish tartibi xuddi O'zbekistondagi kabi amalga oshiriladi. Moldovada ham ochiq tanlov e'lon qilinadi va bir qancha prinsiplar asosida amalga oshiriladi. Bu prinsiplardan sanashimiz mumkin bo'lgan, deylik, boya yuqorida aytib o'tganimizdek, ochiq tanlov asosida amalga oshirish mumkin. Shu bilan bir qatorda aynan tanlov doirasida ularni saralash bosqichida prinsiplar ham ahamiyatga ega, ya'ni ochiqligi bo'lishi mumkin. Deylik, adolat, qonun oldida tenglik, shu bilan bir qatorda aynan ushbu saralash bosqichini shaffof tarzda o'tkazish uchun ham ushbu prinsiplar asosida amalga oshiriladi. E'tiborni tortgan jihati, aynan biz aytib o'tdikki, o'sha tanlov asosida amalga oshirishda test topshirish mumkin yoki yozma ish yoki suhbat bosqichlari amalga oshiriladi dedik. Aynan bu yerda ushbu har bitta davlat xizmatchisini aynan mana shu xizmatga loyiq ekanligini yanayam chuqur o'rganish maqsadida mustaqil tanlov komissiyalari ham Moldova davlatida amalga oshirilar ekan va ushbu tanlov aynan saralash bosqichi elektron platforma orqali, onlayn ariza topshirish orqali amalga oshiriladi. Va bir narsaga guvohi bo'ldimki, aynan Moldovada davlat xizmatchisining mana shu faoliyati davomida uzluksiz ravishda o'qishi, malakasini oshirishi va o'zining bilimlarini yanayam yangilab va yanayam ko'nikmalarga ega bo'lishi, uzluksiz ravishda amalga oshirishi menga juda ham qiziq tuyuldi. Ya'ni bu aytmoqchi bo'lganim, bizda ham mavjud, ammo Moldovada ushbu davlat xizmatini amalga oshirishi uzluksiz ravishda ular kadrlarni yanayam chuqur malakaga ega bo'lishi, chuqur ko'nikmalarga ega bo'lishi uchun kerakli bilimlarni olish uchun uzluksiz ravishda ularni bilim olishi uchun majburiy tartib belgilangan ekan. Va shu bilan bir qatorda aynan deylik, lavozimga ko'tarilish istagida bo'lgan davlat xizmatchilari ham har bitta lavozimga ko'tarilayotganda bir qancha o'sha kerakli bo'lgan saralash bosqichidan, tanlovlardan test asosida, suhbat asosida o'tib lavozimda o'sish imkoniyatiga ega bo'lish mumkin ekan. Farqlarga kelib o'tadigan bo'lsak, Moldova hamda O'zbekiston davlatida xizmat to'g'risidagi asosiy farqlar aynan o'sha davlat xizmati deylik, maxsus xizmatlarga bo'lingan bo'lsa-da, ularning har biri aytib o'tganimdek yuqorida alohida bir tartib asosida, normativ hujjat asosida tartibga solinadi. O'zbekistonda esa asosiy urg'u faqatgina fuqarolik xizmatiga qaratilgan va shu bilan birgalikda aynan ushbu kasbiy o'sishda, lavozim o'sish doirasida Moldovada meritokratiya, ya'ni bilim va ko'nikmalar asosida amalga oshirilsa, har bitta lavozimni o'sishida davlat xizmatchisining baholanishi har bitta bosqich asosida amalga oshiriladi. O'zbekistonda esa hali endi rivojlanayotganligi bo'lganligi uchun karyera tizimi endi rivojlanib bormoqda, ammo O'zbekistonda meritokratiya hali endi rivojlanmoqda, lekin aynan o'sha belgilangan xizmat turlari ham deyarli hali endi rivojlanayotganligi boisi hali to'liq kuchga ega emas. Va shu bilan bir qatorda davlat xizmat sohasida aynan bizda aytib o'tganimizdek, Davlat xizmat rivojlantirish agentligi davlat fuqarolik xizmatini amalga oshirishda, nazorat qilishda asosiy, ya'ni deylik, markaziy organ sifatida amalga oshirilsa, Moldovada esa bu National Authority for Integrity hamda State Chancellery orqali boshqaruv amalga oshirishiga guvoh bo'ldik. Va e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lganlarim shulardan iborat edi. Davlat xizmati doirasida Moldova hamda O'zbekiston doirasida qiyosiy tahlil o'z natijalariga binoan bir qancha ma'lumotlarga ega bo'ldim, hamda davlat xizmati doirasida aynan mana shu ikkala davlatni solishtirish doirasida bir qancha ma'lumotlar menga juda ham foydali bo'ldi va xato va kamchiliklarim uchun uzr so'rayman.